O'kalamaning kech bo'lishiga qaramasdan relterlik jamoamiz o'z ishlarini olib bormoqda. Bugungi kelgan manzilimiz Olmazor tumani, Nurafshon ko'chasi, 24-dom, 16 xonadon, 4 etajda joylashgan 74 kvadrat metrga ega pat kuluchi xonadonimiz bo'ladi. O'kalay, xonadonimizdan hozir masalaga obzorni qilib beraman. Qani ketdik. O'kalay. Xonadonimizga kirib kelishimiz bilan meni e'tiborim tortadigan narsa bu yevropeyskiy zal bo'ldi. Ko'rishingiz mumkin. Yevropeyskiy zalimizning orqa tarafida oshxona. Zalimizni chap burchagida roditelskiy spalni. Xonamizning yonginasida joylashgan detskiy spalni. Detskiy spalnimizdan chiqishimiz bilan uni to'g'risida joylashgan sanuzelimiz. Sanuzelimizga bitta baho berasizlar, o'kalar. Yevropeyskiy stilda qurib qo'yilgan. O'kalar, uyimizdan yetishlar bo'yicha bu uyimizni 20 kunda tayyor qilingan. Uyimizga 35 ming dollar rasxod ketgan. O'kalar, xonadonimizning egasi bu uyni o'zlari yashashlari uchun qurgan ekanlar. Ba'zi bir sabablarga ko'ra xonadonimiz sotilyapti. Xonadonimizda ko'rib turgan barcha mebel texnikalar ham xonadonimizga qo'shib sotiladi. Bunaqa lokatsiyadan bunaqa sostenadagi uy topish amri mahol. Okam mani okalarim, agarda sizlarga ham qulay va shinamgina uylar kerak bo'ladigan bo'lsa, bizning uy us Realtorlik xizmatlari markazimizga murojaat qiling. Pulim bo'lganda o'zim olib qo'yardim.